Kamolot sening harakating. Bilimning ibtidosi tasavvurdir. Tasavvurlar, xulosalar, mantiqiy yakunlar o'yiniga xush kelibsiz. Televiziya ijodiy xodimlardan tashkil etilgan jamoani o'yin stoliga taklif etaman sizlarni qarshagingiz bilan. Nilufar Umurzoqova. Begoyim ko'rsatuvi boshlovchisi va muallifi, marhamat joyingizni egallang. Zokirjon Ochildiyev festivali. Handalak ko'rsatuvi boshlovchisi. Qarshagingiz. Zokirjon Ochildiyev bo'ladilar. Ortiq Sultonov. Handalak ko'rsatuvi muallifi va boshlovchisi. Marhamat. Jaloliddin Botiraliyev. Yoshlar telekanali direktor muavini. Zafarbek Shokirov deputat bo'ling. Yoshlar telekanali xodimi. Va jamoa sardori Yulduz Oripova. Yoshlar telekanali bosh muharriri. Kutilmagan mehmon ko'rsatuvi boshlovchisi. Yulduz Oripova jamoasiga savollar yo'llagan zakovatchilarni tanishtiraman. Internet provayderimizdan kelgan internet savoli. Furqat Qurbonovning savoli. Aziz Yusufning savoli. Usmon Sharifxo'jayev savoli. Umid Valiyev savoli. Zafar Mirzaboyev. Rustam Jabborov. Saidakbar G'ofurov. Asul Sharopov. Bobur Yoqubov. Va Otabek Mahkamovlar savollari o'ynaladi. Marhamat jamoa. O'z joylaringizni egallang. Marhamat. Intellektual o'yinlarimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Xayrli oqshom aziz bilimdon yoshlar. Bugun televiziyada mahorat bilan o'z ishlarini davom ettirayotgan sizdek hamkasblarni zakovat o'yinida ko'rganimdan xursandman. Bundan 2 yilcha avval ham bir mana shunday jamoa tashkil etgan edik. O'shanda Nilufar Umurzoqova Zokir Ochildiyevlar ishtirok etganda bugun jamoa tarkiban juda ham kuchaygan ko'rinadi, to'g'rimi Zokirjon? Ha, xalq talab qiluvdi, biz Nilufar xon bilan yana bitta komanda qilib keldik mana. Yana kuchaygan tarkib bilan bugun mana ishtirok etishyapti. Men bularni barchasini tanishtirib o'tishim hojati yo'q. Yulduzxon Oripova misol uchun mana kutilmagan mehmon ko'rsatuv orqali Zokir bilan ortiq handalak orqali Nilufar yoki bo'lmasa Zafarjon juda ham kuchli erudit yigitlardan deb bilaman. Zafarni bekorga jamoa ham taklif etmagan. Jaloliddin Botiraliyev ham xuddi shunday aqli burro yigitlardan deb bilaman. Buni o'yin o'zi ko'rsatadi hozir. Sizlarga omad tilayman va birinchi nomni e'lon qilaman. Furqat Qurbonov savollari qarsagingiz. Furqat, joyingizni egallang. Birinchi savolni bugun hamma savolni atrofingizdagi zakovatchi yigitlar berishadi, sizlarga tayyorlab qo'yishgan. Bu bilan aytmoqchimanki, hamma savolni deyarli ular bilishadi javobini. Shuning uchun men chetdagilardan iltimos qilaman, bularga faqat qalban yordam berib turinglar. Savolni o'qiyman. Oldin javobi, keyin savoli bo'la qolsin bo'lmasa. Hozir savolni o'qiymiz, savol paytida diqqatingizni savolga jalb qilishingizni so'rayman. Mashhur boshlovchi, bu birinchi qatnashchi, shu uchun kirdi chiqdi gaplar bo'lishi mumkin bu tomon. E'tibor qilmaysiz. Savol o'tib ketib qoladi hozir bunaqa bo'ladigan bo'lsa. Ko'rsatuv bosh homiysi Kamolot yoshlar ijtimoiy harakat Toshkent shahar kengashi. 2005 yilgi zakovat oliyligi o'yinlari Bunyodkor yoshlar teleklubida tasvirga tushirilmoqda. Mashhur rassom Leonardo da Vinci inson tana a'zolarini mukammal o'rgangan. Insonni har bir tana a'zosi haqida batafsil yozib qoldirgan.
Negadir? Uni bitta a'zo juda qiziqtirib qolgan. U 7 ta muskuldan iborat: cho'ziluvchan, egiluvchan, semiruvchan, serharakat a'zodir. Hurmatli hamkasblar, qanday inson a'zosi haqida gap ketyapti? Vaqt ketdi. Ko'zmasin til bo'lish kerak. 7 muskuldan iborat deydi. 7 muskul. Ko'p harakat qiladi, ko'p harakat qiladi. Til keyingi variant. Til bilan ko'z yaqin. Nimaga ko'p ko'z? Nimaga ko'z? Ko'p harakat qiladi shunisiga. Ko'p harakat, ayi muskuli qancha ko'p harakat qiladi? Ko'z. Ichki organizmlar haqida bilmaydi. Yo'q, ko'z, til. Xo'p, barmoq. İçki azalardan ama öyle değil, içki azalardan var mı? İçki azalardan. 7 muskul, egil uçan, çözül uçan, içki azalardan mı buluşu mu? Odan da tanırız. Til. Egil uçan, çözül uçan, til yakır var lan ki. Til ha. Kuz çözülmeydi, eğer şallak yemese kuz çözülmeydi. Barmağa, şallak yese ona barmağlayım. Vakti de buldu. Bana indi, cemaat sardarı. Kahlegen, işi kabul kılışız mümkün. Cevap verirsin mi ya yordam alırsın mı? Cevap veramiz. Muhtaram boshlovchi, bu savolingizga hozir mana Zokirjon javob beradilar. Aniq javob beradilar. Aniq javob kutamiz. Men komandamizni taxminiga asoslangan holda aniq javob bermoqchiman. O'zingizdan chiqmagan bu. Yo'q, mana ko'pchilikdan chiqdi. Shu tilga to'xtadik biz. Til. Demak, javob bo'la qolsin. Javob til. Aniq javob ko'taman. Har bitta so'zga e'tibor bering. Negadir uni bir a'zo qiziqtirib qolgan dedim. Negadirga urg'u berish kerak edi. Negadir? Chunki u chizmagan. Bu a'zoni u ko'rsatmagan o'z suratlarida. Leonardo da Vinciga nega u a'zo kerak bo'lib qolgani bir tushunarsiz holat. Biron bir asarida u chizilmagan, lekin baribir u o'rgangan. Uni daholiga ham shunda. Egiluvchan, bukiluvchan, serharakat insondagi bu tana a'zosi til. Brunol. Zafarbek Shakirovdan chiqdi menimcha adashmasam bu variant to'g'ri mi Zafar sizdan chiqdi? To'g'ri. Lekin jamoa qo'llab-qo'l to'lamasa foydasi yo'q. Ko'z deb kimda turibsa, jamoa sardori ham ko'z deb turibsa, unda hamma ko'z deyish. Ana o'shanda adashishlar paydo bo'ladi. Rassomlar ham ko'proq gapirish xohlaydi-da uni, lekin gapira olmaganligi uchun ko'proq tizadi. Yozadigan odam yozadi. Ana faylasi. Shuning uchun u tilga ko'proq Zafarbek Shokirov. Hali ko'rasiz, bu yigitni o'yinlaridan ko'pchilik bilimdonlar ham ko'p narsa o'rganishga to'g'ri kelib qoladi. Bilasizlarmi, hammalardan bir-biridan mashhur boshlovchi sizlar, kanal xodimlari sizlar. Kimdir har xil fikrga borib qolishi mumkinki, oddiyroq savollarni topa olmay qolsam, muxlislar oldida noqulay bo'lib qolmasinkim men. Yo'q, bunaqa odatdan yiroq bo'linglar. Hurmatli boshlovchi. Eshitaman. Bizani komandamizni boshqa komandalardan farqini aytib qo'yay sizga. Bizani komandamiz yutqazishdan qo'rqmaydi. Rahmat. Oxirida ham shu gapni ayta olasizmi? Mabodo yutqizib qolsangiz. Aytaman, chiqib ketaman shu. Ikkinchi raund. Rustam Jabborov, qarsagingiz. Zakovat klubi quyida Rustam Jabborov to'rt qator she'rni aytadilar sizlarga, o'shaning javobini topishingizga to'g'ri keladi. She'r. Diqqat bilan eshiting. Ne ajabki, she'ringa vatandoshdir ul. Laylidek parivashdir qalam qoshdir ul. Qo'ng'iroqdek ovozila xonish qilsa u, bulbullar ham hayratdan lol qolur butkul. Hurmatli hamkasblar, bu she'rda qanday qalam qosh ta'riflanmoqda? Vaqt ketdi. Shirinday go'zal deyapti, laylidek qalam qosh shiringa jonim odam yo'q. Qanday qalam qosh? Nima bo'lishi mumkin? Qiz haqida gap ketyapti. Qiz haqida qalam qosh bo'lyapti. Qizni ortiqcha siz yaxshi tushunasiz, gapiring. Men tushunaman, lekin qaysi qizligini aytsalar keyin. Qanday qalam deb zahmat? Yo'q, qanday qalam qosh desa bo'lmaydi. Yo'q, qanday qalam qosh degani ayol zoti turkumiga kiradimi? Ayol qiz haqida bo'lyapti. Shirinday chiroyli deyapti. Laylidek parivash, qo'ng'iroqdek ovozi, bulbuldek. Demak, bulbuldek ovoz bo'lsa, u san'atkor, qo'shiqchi bo'lishi mumkin. Onamikim, onamning tusi har doim shirin-ku. San'atkor bo'lishi. Laylidek san'atkorlar hammasi laylidek parivashmikan?
Şirin'e vatandaştır, öldü attı. Şirin Armanistan'dan da vatandaş diyaptı. Şirin'e vatandaştır. Demek Arman. Koçma manada hem kullanılardı. Vatandaş. Bak bu oldu. Mülahazanı toktatıyla. Ben Hamad Yıldızhan kim cevap verirdi? Ben muhterem başvurucu şu meşhur savalge Zafer Bek Şakir cevap versin değil mi? Zafer Bek. Cevap veririz. Bizi komandamızı işaretçi. Aziz Bey kretilgenekken cevap veririz mi akılamız? Bizi oylaşımız şey, bu hazı şehirden düşünüşümüz şey, ona yakın ki oldu. Çünkü ayol zatı kalan poş bölgelik için, kalan poş bölgelik için bize darı ayol zatı, ayol kişi buluş gereği bu şahsı dedik. Şunun için ona degan cevap verim. Kabul kılamız ve anı cevap ötemiz. Bu savalga bitti yigit orangizda judayam to'g'ri yo'nalish oldi. Bu ortaq sultoni bo'ladi. Shirin qayerlik degan savolni aytdilar. Oxirda Armanistonlik dedilar. To'g'rimi? Bulbuldek ovozi bor, xonish qiladigan bizda kim bor? Shirin ham, u kishi ham Armanistonlik. O'zbekiston xalq artisti Tamara xonim. Sabrubur. Ovoz oqibasi bo'lganlar bilan endi baribir Laylidek parivashtur, qalamqoshdir u qo'ng'iroqdek ovoz ila xonish qilsa u bulbullar ham hayratdan lol qolar butkul. Menimcha bu she'r Tamara xonim Petrosova haqida yozilganligiga ishonch hosil qildi. Umuman o'yin yoqayaptimi Yulduz sizga? Bugun men o'ylaymanki, bugungi o'yin birinchi o'rinda bu bayramona kayfiyatda o'ynamoqdamiz. Shuning uchun ham mana Zokirjon aytganlaridek yutamizmi yutqazamizmi bizda hech qachon qariga orqaga qadam qo'yish yo'q. Faqat olg'a. Faqat olg'a. Haqiqat g'alaba qozonadi. Ha. Endi to'g'ri hamma adashishi mumkin. Endi keyingi savolda adashmaslikka harakat qilamiz. Mana men degan bilimdonlar ham adashadi. Bundan hech anaqmaylar. Agar 6-0 yutib qo'ysanglar, sizlarning hamkasblaringizni oson savollar qilib 6-0 qilib qo'ysam, bu tomoshabin uchun qiziq o'yin bo'lmaydi. Mana shu bir-bir bo'lib borgani ham yaxshi. Mana Zokir oldingi o'yinni biladi, havosini olgan, tushunadi. Agar 6-0 qilib qo'ysak, hech kim ishonmaydi. Sizlar kelishgansizlar deydi. Ana shu gap. Ular aytib qo'yilgan deydilar. 6-4 bo'la qolsin. Buyurtma ham berishyapti mana. Bizani muxlislarimiz ne futbollarda haligi natijasini nechi bilan tugashini biladi-yu, zakotimni. Xo'p, bir-bir. Demak, 3-chi raundni e'lon qilamiz. Ha, mana shunday ko'rsatsangiz bo'ldi. Usmon Sharif Xo'jayev zakovat qilib olmoqchini. Rahmat qiling. Mana shu yigitchani savollari o'ynaladi hozir. Hamkorlarimiz Real savdo belgisi, Ekolot qo'shma korxonasi. Axborot hamkorimiz Technoprosystem internet provayderi. 7-8 asrlarda Erondan topilgan topilmalar ichidan turli majburiyatlar yozilgan hujjatlar chiqqan. Sheralibek, marhamat. Mana shu xodimimiz Sheralibek bo'ladilar, tanishib qo'yinglar. Shu qo'llardagi yozuv bor, shu yozuvni Zokir Ochildiyevga berishingizni iltimos qilaman. Iltimos Zokirjon, shuni olingda ovoz chiqarib o'qib bering. Men kim falonchi? Ya'ni Zokir Ochildiyev. Uni sotmayman. Qarzga ham bermayman. O'zga kishilar himoyasiga topshirmayman. Doimo uni asrab avaylashga va'da beraman. Hurmatli hamkasblar, Zokir Ochildiyev kimning majburiyatlarini o'qidi? Vaqt ketdi. Ota, munisa ota endi farzandga berilgan majburiyat. Er. Erchi, xotin haqida shunaqa deyish mumkin. Hech kimga bermayman, sotmayman. Faqat o'zimni himoyamga olaman deyishi mumkin. Men kim? Xotin ko'proq yaqin bunga.
Men kim falonchi? Uni sotmayman. Qarzga ham bermayman. O'zga kishilar himoyasiga topshirmayman. Doimo uni rafiqasi. Javob tayyor. Rafiqa, yana boshqa variant bo'lishi mumkin. Rafiqa bo'ldi, farzand bo'ldi yana. Ot bilan yorni obshiq qilib aytvorsak-chi. Agar obshiq qilsang, otning yorimi. Pichog'i oti xotinini bermaydi, deb to'g'rimi? Asrab avayman degani o'sha ayol turmush o'rtog'iga to'g'ri. Ayol kishi, Rafiqaga to'xtaydigan. Farzand degani tarbiya qilinadigan. Qara. Muhtaram boshlovchi, shu savolga Ortiqjon o'zlari javob berib qo'yasizlar. Ortiq, marhamat. Sultonov Ortiqbek. Rahmat. Men zakovatni oldindan ham ko'rib boraman, muhtaram boshlovchi. Lekin juda zo'rg'a ko'ndingiz shu o'ynashga. Sal kelishim qiyin bo'lgani, chunki hamisha bunday savollarga javob topaverish odam ikkilanadi, g'ar aytganingizdek. Qani uchinchi savolga javobini nima deb o'ylayapsiz? Biz endi hozir mana birgalashib har xil nimalar bo'ldi, chunki o'zi erkak kishi uchta narsasini birovga bermaydi-da. Birinchisi o'sha nikohdagi xotin beldagi pichoq tagidagi otini degan. Endi bu yerda avaylayman, asrayman degan uchun xotinga to'xtaldik. Sizning fikringiz xotin. Turmush o'rtoq. Turmush o'rtoq. Qabul qilamiz va uni javob ko'tamiz. 7-8 asrlarda Erondan juda ko'p qo'lyozmalar topilgan, ichidan mana shu majburiyatlar yozilgan qog'oz ham chiqqan. Olimlar o'ylab-o'ylab oxiri hayron qolishgan. Hayron qolishgan haqiqatan. Qasamiyotni ayovsizligini qarang. Gippokrat ham bunaqa qasamiyot qabul qilmagan. Men kim? Ochildiyim Zokir, qasamiyot qilamanki, uni sotmayman, qarzga ham bermayman, boshqa erkaklar himoyasiga topshirmayman. Eroli Zokir uylanish oldidan qasamiyot edi bu. Javob to'g'ri chiqibdi. Hammasi risoladagidek bo'layaptimi Zokirjon? Bo'layapti. Bo'layapti. Juda ham risola. Bo'layapti. Demak, keyingisingiz quzarkan sizlarda bunday bo'ladi. Xo'p, sizlarga yaxshi o'yinga, yaxshi kayfiyat tilayman-da. Hamkorimiz Real Savdo belgisidan poytaxt mineral suvlardan taklif qilaman. İçip biroz xovuringizni bosing. Men o'ylaymanki, mineral suvlari yozda eng chanqovni bosuvchi ajoyib vositalardan bittasi. İçin ve huzur kılın. Ortiq Sultonov, Ortiq Bek. Ben aldığınca mavzunu devam ettirmek için ben sizi ben aldığınca o yüzden taklif etken edim. Razı olma geldiniz. Bunu size hem razı olmasından amalla Zakir'i ortaya çıkıp geldiniz. Lekin yomon o'ynama yapsız. Siz menga aytgan edingizki, men umuman o'ynashni bilmayman. Umuman kallam ishlamaydi bunaqa narsalarga degan edingiz. O'ynashni bilaman. Endi noqonuniy yerda o'ynash. Qonuniy qilib tushuntirib bera olasiz. Nega nasib bo'lmagansiz? Menimcha bu yerda bizani o'yinimizga qatnashuvchi. Men necha marta mana shu yoshga kirgunimcha shunaqangi o'yinda, konkurslarda ishtirok etgan bo'lsam, hech g'olib bo'lmaganman. Shuning uchun hozir tasodif bo'lib qoldi muhtaram boshlovchi. Hozir o'yin oxirigacha ikkita buzadi bu. Yomon o'ynamayapsizlar lekin. Menimcha agar shu ahvol bo'ladigan bo'lsa, bugun albatta katta hisobda g'alaba ham qozonishingiz mumkin. G'alaba qozonishingizga men ishonchim unaqa juda shubham yo'q. Lekin katta hisobda ham g'alaba qozonib olishingiz mumkinga o'xshaydi. Bir hopdan suv ichib olsak, 4 ta savol hech qayerga qochib ketolmaydi. 4-chi raund. Bobur Yoqubov savollarini o'ylaymiz. Tanishib qo'ying, Zakovat klubining eng yorqin o'yinchilaridan biri Bobur Yoqubov. Savollari ham o'zlariga o'xshagan yorqinroq. Jaloliddin Botraliyev. Labbay. Uyingizda it boqasizmi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Kimda it bor uyda? Qishloqda bor, qishloqda uyda bor. Ha, Urgutda bor. Toshkentda yo'q, iloji yo'q boqishga deng. İmkaniyat, vaqt yo'q. Qarash kerak. It bilasiz,
vafodor jonzot. O'zi yashaydigan uyni juda qattiq himoya qiladi. Yegan nonini halollab yemoqchi bo'ladi. Fransiyada har yili o'rtacha 5000 ta kishidan ariza tushadi. It ishlaganligi to'g'risida. Qizig'i bular hammasi bitta kasb egalari hisoblanishadi. Savol shunday, qaysi egalari? Vaqt ketdi. Kuchuk begonani ishlaydi. Yo'q. Ko'chadagi qo'shnini hech qachon ishlamaydi. Kuchuk kim ishlaydi ko'proq? Ko'proq shu ko'chada yurganlarda, lekin bomjlar bor. 5000 odam hammasi o'g'irlamasin. O'g'irlamasin. Murojaat qilmaydi mana ishlaydi. Birovga kirgan shu it ishlaydi demaydi. Nervniroq kasbiga keladi birovga. Asabiroq. Yuguradigan, yo'q, yuguradigan, itli yuguradi orqasidan. Hayvon ana nima deydi? Anaqa veterinar, doktor. Veterinarlar emas. Yo'q, doktor emas. Pochtachilar. Pochtalarni gazda tashlagan keladi, shularni quvadi, kuchuk. Mana veterinar pochta to'g'ri. Pochtalarni quvadi, chunki pochtalar har kim begona uyga keladi. To'g'rimi? To'g'ri. Yana pochta, yana nima bo'lishi mumkin? Kim? Pochta kasb egalari deyotdilar. Kasb egalari, pochtalar, pochta ham kasb. Pochtalar veterinar bo'ldi hozir. Veterinar bilan til topishadiku, bu yaqinroq uni. Tilini biladi, oldiga bir narsa tashlab yo'lni biladi. Kol bu kol. U bexosdan pochtadan ko'chadagi o'sha vaqtingiz bo'ldi. Yulduzxon kim javob beradi? Muhtaram boshlovchi, bu savolingizga bizning hamkasbimiz Jaloliddin Botiraliyev javob beradilar. Uylarda iti yo'q. Chunki iti boshda siz savol berdingiz, haligi nima itingiz bormi yo'qmi deb. Men o'ylaymanki, bundan keyin albatta it olib boqadilar. It olib boqadilar. Juda ham bir qiziq savol bo'ldi. Pochtalarni talatamiz. Javob Jaloliddin. Muhtaram boshlovchi, biz jamoa bilan shu qarorga keldikki, bu kasb egalari pochta xodimlari, ya'ni pochtalyonlar. Pochtalyonlarni, demak shu 5000 ta xaridor shu ariza tushadi, bizani it ishladi deb. O'sha kasb egalari pochtalyonlar. Albatta. Ana javob ko'taman. Qizig'i, ular hammasi bitta kasbda ishlashadi deb aytdim. Bu jabr deydilarning barchasi pochtalyonlar uchun bir hisob. Zokir Ochildiyev ham bu savolni topishda ancha samara ko'rsatdi. Zokirjon, oldingi o'yindan bu gal o'yiningiz yaxshi ketyapti, nimagadir men nazarimda. Qishloqlarda pochtalyon bo'lganlar kuchlilar bo'ladi. Qattiq tayyorgarlik bo'lganga o'xshaydi, Zokir. Qishloqda pochtalyonlari doimo kuchuklar bilan urush yuradi-da. Tosh otib, marsabet yurganlar. Bizga birinchi shu keldi-da. Bugungi o'yinimiz albatta bayramona o'yin deb e'lon qilganmiz. Eng yaxshi o'yinchiga, eng yaxshi savolga qarab o'yinda biz sovg'alar tarqatamiz. Ekolog qo'shma korxonasi eng yaxshi savolga sovg'asini beradi. Texnoprosistem internet hamkorimiz internetdan bir oy bepul foydalanish kartochkalarini topshiradi. Hattot media kompaniyasi bugun Abdulla Oripov, hurmatli shoirimizning 4 ta tomlik kitoblarini sovg'a qilib berishadi. Bugun o'yinda eng yaxshi o'yinchi bo'lgan odam shu sovg'ani qabul qilib oladi. Real savdo belgisi, bilasiz, barcha o'yinchilarimizga doimo omadlar tilagan. Men o'ylaymanki, bugungi o'yinda ham ishtirok etuvchilarga, mana shu hamkasblarimizga o'zlarini ajoyib sovg'alar bilan ishtirok etadilar. Yomon o'yin ko'rsatmayapsizlar, ochig'i. 3-1 va 5-chi raund. Otabek Mahkamov, qarsagingiz. Mana shu yuridik institut talabasining savollari Zakovat klubi a'zosi. Ko'rsatuv bosh homiysi Kamolat yoshlar ijtimoiy harakat Toshkent shahar kengashi. 2005-yilgi Zakovat oliyligi o'yinlari Bunyodkor yoshlar teleklubida tasvirga tushirilmoqda. Shvetsariyada u narsa shunchalik ko'pki, hatto uni quvurlar orqali tashish yo'lga qo'yilgan. Quvurlar bilan tashilmasa ulgurib bo'lmaydi. Shvetsariyada u narsa juda serob. Savolim shunday, Shvetsariyada quvurlar orqali biz kutmagan nimalar tashiladi? Vaqt ketdi. Pulmikan? Xat bo'lishi. Yo'q-a. Quvur orqali tashish. Dunyoni ko'p pul Shvetsariyada yig'ilganda. Shvetsarskiy bank. Bu yerda quvurlarda nima tashiyadi? Suv, faqat suv bilan gazda bizda.
Şeytere de ne buluşmuyor? Kulmagan. Endi Shvetsariyaga bank to'g'ri dunyo bo'yicha eng katta, lekin siz ochkini taqmasangiz yaxshi. Nima bo'lsin? Ochkini taqsam fikrlay olmayotganligimni bilmay qoladi. Bu yerdan nima o'tadi o'zi asos? Biz kutmagan gaz yoki suv o'tish kerak, neft o'tish mumkin, benzin o'tish mumkin. Ayniqsa suyuqli narsa. Shvetsariyada esa ko'p ekan. Tosh shahar ekan. Shvetsariyada ko'p yana o'sha pulda nima narsa o'sha hamma Shvetsariyada kimga to'g'ralib qo'yotdi? Yana nima bor? Ha, to'g'ri, hisobidan pul oladigan odamga ham Qavat Yunusxon kim javob beradi? To'xtanglar, bo'ldi. Mulohazani to'xtating Zafarbek. Xo'p. Adashdik shekillarda birdan to'xtayaptilar. Javob. Muhtaram boshlovchi, bu savolga Zafarbek Shokirov javob beradi. Zafar, bo'shashmang. Endi bu yerda quvurlar orasida deyilyapti. Menimcha quvur kilometrlab quvur bo'lmasa kerak. Chunki o'sha bank Shvetsariyada o'zi banklari bilan tanilgan Shvetsariya. Shuning uchun biz pul deb o'yladik. Pul. Javob pul. Javob pul. Qabul qilamiz. Aniq javob ko'taman. To'g'ri, endi hamma savolni topursanglar. Tilayam pul. Bo'lmay qoladi. Shvetsariya nimani koni hisoblanadi? Sut koni hisoblanadi. Fermalardan toppa to'g'ri zavodlarga quvurlar orqali sutlar jo'natiladi. Hisob 3-2. Qarshi chalib qo'ying savolni. Qotadi, tashlaymiz. Bo'lasiz. Shvetsariya 2 ta Yevropa rakeri bo'lsa sut bilan ta'minlashi mumkin. 50% topamiz, 50%. Oldin sut bo'ladi, keyin pul keladi. Nilufar Mirzoqova, sog'liklar yaxshimi, ishlar yaxshimi? O'tgan o'yindan biri, mana endi siz bilan yaqindan uchrashib turibmiz. Garchi bir joyda ishlasak ham, salom alaykum nariga o'tmaymiz. Mana shunaqa paytda bir chin dildan gaplashib qolamiz. Ishlaringiz yaxshimi? Ijodlar ketyaptimi? Endi bugun men xohlamaganman bironta odam bilan ijodiy ish haqida gaplashamiz. Umuman sizni sog'lig'ingizni so'rab qo'yish niyatim bor edi. Mana yoningizda o'tirgan ortiq ham tasdiqlashi mumkin. Bu narsani to'g'rimi ortiq? Nega mazalar yo'q o'xshayaptimi? Hozir biron bir savol kelib chiqadi-ku, aytib turing. Meditsina haqida savol bo'lsa kerak. Savol berish, savol olish, savolga javob izlash. Bu bizani o'yinning mohiyati hisoblanadi. Shuning uchun gapda gapirganimizda Zokirga o'xshagan mana do'stlarimiz darrov savol beryaptimikin deb o'ylab qolishadi. Yo'q, savol berish uchun oldin bong uriladi. Ana undan keyin savolni o'qiymiz. Rahmat, sog'lig'im yomon emas. Uy tizimi sadrasiniki. Kelib o'tiradigan bo'ldi. Mana ham o'shandan bir savolni endi bir-birimizdan so'rashib turishimizda. Oradan 2 yil o'tgan bo'lsa ham. Endi yana qachon so'rashishlaringizni aytaymi, Abdurasul aka? Siz begoyam ko'rsatuvga mehmon bo'lsangiz, tushunasiz. O'tgan o'yinda ham shu narsani men shubhalar ostida aytgan edim. Nega beklarni chaqirmaysiz deb. Bir qanaqadir bir ilmo tashigan edim, tushunmadi. Mana Zokir aytib qo'ya qoldi. Albatta, bu ijod bilan bog'liq narsalar, har birimiz o'zimizga yarasha yumushimiz bor. Hammamiz televideniya xodimimiz, har birimiz o'z ko'rsatuvimiz, o'zimizning faoliyatimiz bilan albatta bir qaysidir bir vazifani bajaramiz. Men o'ylaymanki, mana shunday lobar qizlarimiz Nilufar Umrzoqova, Yulduz Oripova singari ajoyib lobar qizlarimiz boragan yoshlar telekanali go'zal bo'lib yuraveradi. Yigitlarning sanamasam ham bo'ladi. Sanayman. Zafarbek Shokirov. Barakasi uchadi sanamay. Xushsurat yigitlarimizdan. Men o'ylaymanki, hammani o'ziga yarasha faoliyati bor dedim. Zafarbek Shokirov kamtargina yigit, lekin bizni efir guruhimizni rahbari hisoblanadi. Efirga chiqadigan har bir narsa borki, biz agar zakovat ko'rsatuvini 2 daqiqa oshirib yorsak, Zafarjonning eshigini taqillatib boramiz, Zafarbek deb. Ana endi 1-2 minut oshib ketsa ham o'tsorarsiz deyman-da endi. Shuni oldin olib qo'yayapman-da. Davrni so'rash kerak, davrni. 3-2, 6. raund. Umid Valiyevning savoli qarsagingiz, Umid Valiyevga.
Umidjon bir qiziq savol yo'llaganlar, hozir eshitib turasizlar. Diqqat bilan eshitinglar faqat. 21-asr hisob-kitoblar statistika asri deb yuritilmoqda. Hisob-kitoblarga ko'ra dunyoda uni xarid qilish bo'yicha Xitoy aholisi birinchi o'rinda turadi. Xitoy aholisi har yil eng kami 400 million dona sotib oladi undan. Keyingi o'rinda Hindiston turadi 250 million dona. 3-chi o'rinda AQSh 105 million dona xarid qiladi. Demak, har 3 tadan bitta xitoylik har yili uni yangisini xarid qilib oladi. Xo'sh, hurmatli hamkasblar, yuqorida nimani xaridi to'g'risida so'ralmoqda. Vaqt ketdi. Aholining soniga bog'liq bo'lyapti-ku. Aholining soniga bog'liq bo'lyapti. Aparat lekin uzoqroqdi, o'ylab ko'ringlar-da. He, aparat, aparat. Nima gapi? Men shaxsan shu fikrdaman, aparat. Yana nima bo'lishi mumkin? 21-asrda sud apparati to'g'ri kirib boradi 21-asrda. Kitob asl deyapti, kompyuter. Kompyuter bo'lishi mumkin. Kompyuter bo'lishi mumkin. Kompyuter bo'lishi mumkin. Mana bu variantni ham ushlab turinglar-chi. Kompyuter bo'lishi mumkin. Statistika deganda kompyuter to'g'riroq keladi, to'g'ri? Statistik hisob-kitob deyilyapti. Hisob-kitob. Kalkulyator. 21-asr. Kalkulyator. Hisob-kitob. Endi kalkulyator oldinroq chiqdi. Kompyuter. Kompyuter yaqinroq. Kompyuter yaqinroq. Hisobga Bu yo'q meni. Kompyuter yana nima bo'lsin? Aloqa bo'lmaydi, kompyuter, kalkulyator endi bo'lmaydi. Kalkulyator endi juda sodda. Kompyuter ichida hamma bola bor, shu aytilgan narsalar. Kompyuter bo'lishi mumkin. Kimga to'xtalamiz bo'lmasa? Marhamat, Yulduz kim javob beradi? Bu savolga Nilufar javob beradi. Jamoamiz fikriga ko'ra biz kompyuter degan javobni beramiz. 200 Xitoyda 400 million dona yangisini sotib oladi har yili. Sizlarda Zakovat klubi a'zolaridan Rustam Saydaminov, G'anisher Rahmatullayev har doim bitta savolga javob berishga tayyor. Shuni ham yodingizdan chiqarmang. Shunday paytlar bo'lib qolsa, qiyin bir paytlar bo'lib qolsa, albatta so'rab qo'ying. Aniq javob ko'taman. Sahna bezaklarini O'zbekim shartlari firmasi ko'magida amalga oshirildi. Men aynan o'sha Jaloliddin Botiraliyev varianti aytilishini bilgan edim. Shuning uchun uni ham hisobini olib qo'yganman. Xitoyda har yili 200 millionta yangisi sotkani yangisi sotib olinadi. AQShda aksincha 400 milliondan oshig'i yangisi sotib olinadi har yili. Xarid qilinadi. Bu aytmoqchi bo'lgan uyali telefonda. Lekin aniq javob uni ta'mirdan chiqqanini ham ancha-muncha sotilib ketadi. Faqat yangisini o'zidan o'zi sotib oladi deb aytdim. Bu Xitoydagi eng ommaviy transport vositasi velosipeddir. Sobchuvich. Amerikaliklarning har ikkitasidan bittasi sog'lig'i uchun velosiped minadi. Amerika nima qiladi velosiped sotib olishda? Sog'lig'i uchun. Ularga joyda turib aylanadi. Yurmaydi. Zokir Ochildiyevga hali ayollar haqidagi hali Erondagi savol bermoqchi edim. Siz ham biror bir majburiyat olganmisiz uylanishdan oldin? Menmi? Ha, qandaydir mana o'qidingiz-ku, xuddi shunga o'xshagan biror majburiyat bo'lganmi uylanish arafasida? Ulanish arafasida men majburiyat olmaganmanmi, majburiyat qo'yganman bittagina. Endi haligi biza san'atkor odam, sahnada har xil rollar ijro etishimiz mumkin. Shu paytda haligi xafagarchilik bo'lmasin, to'g'ri tushundirsin. Og'irroq bo'lasiz. Og'irroq bo'lasiz deganmiz. Ha deb qo'l qo'yganlar, lekin og'ir bo'lishlari ozroq qiyin bo'lib turibdi. Keyin betlarga sizlarga dardimni aytadigan bo'lsam. Ortiqjonnichi, Ortiqjonning oshuvlari ochiga o'xshaydi, juda bemalol o'tirishlardi. Bu u uylanayotgan paytda nima qo'ymagan, majburiyat olmagan hammi, lekin hozir oldin, yaqinda oldin. Baribir qo'ymadi deng. Hop, 3-3. Bu o'yinni yaxshi ketayotgandan dalolat beradi. Agar 4-1, 5-1 ga chiqib ketib qolsa, yo'q, aksincha bo'ladigan bo'lsa, bu o'yin yaxshi bo'lmaydi. Sizlar juda zo'r o'yin ko'rsatyapsizlar deb sizlarni ilhomlantirib turaman va 7-chi raundni e'lon qilaman. T
Texnoprosistem internet savoli. Bu bilasiz bizni axborot hamkorimiz Alisher Isayev yonlaringizda o'tirdilar mana adashmasam. Alisher Isayev Texnoprosistem internet vakili sifatida ishtirok etadilar va har o'yinda savollar bilan ishtirok etishadi. Hozir ekran orqali bitta savolni o'ynaymiz. Hozirgacha kelib tushgan savollardan bittasi bo'ladi. Bu savollar davrsan o'ta oddiy bo'lishi mumkin, o'ta qiyin bo'lishi mumkin. Savol muallifi Sanjar Qoziyev, Chirchiq shahridan. Savolni o'qiyman. Eramizdan 500 yil avval Hindistonning Ganga vodiysida Madakha qirolligi bo'lgan. Sizlarga savolim shunday. O'sha qirollikni eng mashhur Hindistondagi mashhur sultonining nomini topasiz. O'ta mashhur shaxs. Vaqt ketdi. Mashhur, hozirgacha mashhur bo'lish kerak. Yo, hozirgacha mashhur bo'lish kerak-da u nom. 500 yil avval deganim, 5 asr deganim. 5 asr avval. 5 asr deganim. Kim mashhur bo'lgan mashhur? Eramizdan avvalga deyapti. Ibodatxonalarning nomi qo'yilmaganmikan? Krishna. Bobur. Budda. Budda. Iri Krishna. Budda bo'lish kerak. Bobur. Bobur 500 yil avval. Qirolning. Men 500 yil Bobur. Qirolning. Yo, Budda bo'lish kerak. Menimcha Bobur. Menimcha Budda. Qirol ismini so'rayapti. A, Budda o'sha balki qirol bo'lgandir-da. Hozir uje keyin kelib chiqqan-ku shu. Balki ishlatmay turing. Bobur bo'lgan. Mana, nima ki Bobur? Nima ki Bobur? Bobur Hindistonda bo'lgan-da. 500 yil avval. Eramizda 500. 500 yil. Eramizda avval bo'lsa, 500 yil avval. Yo, mana shunaqa ro'yxatni bir ibodatxonalar nomi qo'yilgan, hozir ham oddiy bo'lishi ham mumkin savol. Yulduz, javob kimdan eshitamiz? Savolingizga javobi yana Nilufar Musoqova beradi. Nilufar, marhamat. Biz qo'yganlar aralashmaylar. Jamoamiz bilan kelishgan holda shu javobni beramiz. Budda. O'sha o'ta mashhur hindlardagi nom deb qo'yildi. Budda, marhamat, endi ekran orqali javob kuzatinglar. Bu shaxs Siddhartha Gautama Shakyamuni yoki Budda. Koru 3. Hayır ben Nilüfer. Kapsa gidiyoruz. Nilüfer ve Rahman. Size şunca çalık dışı hareket tutuyoruz. Nilüfer var mı? Durduk abi. Kemalot. Sening harakating. Musiqali tanaffusimiz o'tdi mana. Ajoyib qo'shiqdan keyin o'yin yana ham chiroyli, yanada go'zal bo'lishi kerak. Turu 3, yana 2 ta ochko olsanglar bo'ldi, g'olib bo'lasizlar. 2 ta ochko olib qoldi xolos. Hamkasblarimizga omad tilagan holatda men 8-chi raundni e'lon qilaman. Qizni savol bo'lmadi, hech ham hayron bo'lmadim shunga. Ye, adash ekan. Zafar Mirzaboyev savollari. Aha, mana Zafar, siz savol oldingiz. Siz matematikada necha o'rgansiz maktabda? 4.5. Kim 5 o'qigan? Men 5 olganman. Qoyil. Qoyil. O'zi 5 olsa oldim deyiladi, 3 qo'ylsa qo'ydi deyiladi. Hech qachon 5. Hamkorlarimiz Real savdo belgisi, Ekolot qo'shma korxonasi. Axborot hamkorimiz Texnoprosistem internet provayderi. Zafar Mirzaboyev savollarini eshiting. Matematik shamasi bor. Tasavvur qiling. O'tloq. Dalada quyonlar, tovuqlar o'tlab yuribdi. Ularning umumiy soni 50 ta. Oyoqlarining soni 140 ta. Savol: nechta quyon, nechta tovuq dalada o'tlab yuribdi? Vaqt ketdi. Tovuqning 2 ta oyog'i bor, quyon 4 ta oyog'i bor.
60'tik umumi 50'ti. 50'ti hammasi. 140'tan. Hozir. Javob. Bosh bo'ling, siz hisoblashingizga bo'lsin. Ha, mana 30 ta tovuq, 20 ta quyon ekan. Quyon oyoq to'rtta-ku? Ha, to'g'ri. 30 ta tovuq, mana 30 ta tovuqning oyog'i 60 ta bo'ladi. 60. 80 ni 4 ga bo'lsak, qolganiga 61 140 dan 60 ayiramiz. 80, 80 ni 4 ga bo'lsak 20 chiqadi. 20 ta quyon. 30 ta tovuq, 20 ta quyon-da. Endi agar tovuqning oyog'i 2 ta, quyonning oyog'i 4 ta bo'lsa. Juda to'g'ri. Bir de bir tanesi anlık bulmuyor ki, kıyon tükke türken halde bu sekiyor. Yok, otla vardı kendi tükke türmesi. Ya bu şu cevap. 30 tavuk, 20 de kıyon. 27 de 34 de kıyon. Bu din anlık değil mi? Yok, 30 de. 27 de 34 degen cevap bu muydu? Anlık cevap bu. Kana, Yıldız Khan? Muhtemelen başlıyor ki, hazır bana bizi ham kasbimiz Nilufarga shunaqa tezda hisoblab chiqdilar. Men o'ylaymanki, bu savolga ham Nilufar o'zlari javob beradilar. Nilufar, qani? Matematikadan 5 olganman. 5 olganman dedilar, bir isbotlasinlar. Endi isbotlaydilar. Nilufar javob. Nilufar. Fikrimizcha endi qisqa muddat ichida hisoblab ko'rdik. 30 ta tovuq, 20 ta quyon. Savol shunday qo'yildiki, demak, nechta quyon, nechta tovuq bor? Qabul qildik va aniq javob ko'tamiz. Albatta bu kutilmagan savol ko'pchilikni dovdiratib qo'yishi mumkin, lekin savolning javobi aniq. Aniq sonlar bor. Misol uchun 25 ta quyon, 25 ta tovuq bo'lsa, unda oyoqlar soni oshib ketib qoladi. Bu yerda javob 30 ta tovuq, 20 ta quyon. Javob to'g'ri 5-3. Zara bilimdonlarimiz zerikib qolishdi-yu. Yulduzxon nega yordam olmayapsizlar? O'zingizlarni kichkin ishonib, gurullatib savollarni top tashlayapsizlar. Avvalambor o'zimizga ishonamiz, lekin bilinmasam kim? Biz mana orqamizda turganligi uchun bilmadim shu qari nafas ruhlanib turibdi. Ruhlanib turibmiz. Nafaslari kelib turibdi, deng? Yo'q, saqlayapmiz uni. Hali qiyin savolingizga saqlayapmiz. Bitta, bitta ochko olinsa tamom. Bu o'yin. Mana shu balo beradi hozir sizga. Sizga javob bersangiz ham bo'ladi bayaqa. 9-chi raund. Aqli o'yinni to'xtataymi, davom etaversin? Davom etamiz. 9-chi raundda Maqsud. Maqsud Sharopov savollari. Matematik sizlarni salohiyatingizni tekshirib ko'rdik. Endi bir eruditsiyangizni chuqurroq tekshirib ko'ramiz. Marhamat, ikki xil rangdagi toshchalar olib chiqilsin. Ko'ryapsiz, ikki xil rangda toshchalar. Tasavvur qiling, siz misrliksiz, qadimgi Misr aholisisiz. Hammangiz bir oila a'zolarisiz. Sizlarnikiga bir davlat xodimi, mana Sheralibek, ikki xil toshlar va ikkita qopcha ko'tarib kirib keladi. Ikki xil rangdagi toshchalardan qoplarga nechtadandir solib chiqib ketadi. Endi savol, hurmatli hamkasblar, toshchalar rangi nimani belgilaydi va sizlarni oilangizdan chiqib keta turib nechtadan toshchalarda u qoplarga solib ketadi. Vaqt ketdi. Nechta o'g'il, nechta qizligi? Shunaqa shu narsa kerak. Farzandlar, qizil qiz bu o'g'il, lekin aksincha. Masalan, pul aniq emas, o'g'il bilan qiz. Yana bitta variant bo'pti, ketdi o'g'il. Oilaning sonini bo'lsa, bunaqa bo'lmaydi, ajratish kerak emas. Ajratish kerak emas, oilaning qizi aniqlasa bo'ladi. Men o'g'il qiz deb men nazarimda shu to'g'ri. O'g'il qizligi bo'lsa kerak, haqiqatda. O'g'il qizligi. Oila degani nima? Boshqa yo'q-ku ajratib berasiz. O'g'il qizligi to'g'ri bo'lsa kerak.
Bizi bir minut oxirgacha yetkazsiz. Ha, shu toshni berib ketmasam biladi nechta o'g'il, nechta qiz bor. Yo, u misrliklar, mush shu payt hisob kitob qiladigan payt bo'lishi mumkin-da, shu birovga ko'rsatish kerak, registratsiya qilish kerak, registratsiya. Bu bitta fikr. Ro'yxatga olishadigan. Qizlar, farzandlarni nechta o'g'il, nechta qiz borligi, i vaholanki hisob qilsa, nechta farzand borligini hisob qilsa bo'ladi. Lekin umuman oilada nechta erkak bor, nechta ayol bor? Buni qachon beradilar? To'g'ri. Siz nima deysiz? Siz ham fikringiz bilinglik. Ikki xil, yo'q, to'g'ri, erkak yoki ayol bo'lishi mumkin. Oiladagi jinsiy ajratish. Jinsiy ajratish. Marhamat. Muhtaram boshlovchi, bu savolingizga Ortiq Sultonov javob beradilar. Ortiq. Uzoq izlanishlar natijasida biz shunday qarorga keldikki, bu toshni rangi erkak va ayol jinsini aniqlaydi. Nechtadan qopchalarga solib chiqib ketadi degandik. Nechtadanligini iloji bo'lsa o'zingiz solib bering. Nechta tosh qaysi qopga, nechta qaysi qopga nechta tushadi? Qani? Bizani sonimizdan oling. Men o'zimizni sondan kelib chiqadigan bo'lsak, mana ikkita bu qizil qizlarga, mana to'rtta yigitlarga solamiz. Juda to'g'ri. Qabul qildik. Va aniq javob ko'taman. Kamolot sening harakating. Rangli toshchalarning bittasi xonadondagi ayollar sonini, ikkinchisi esa erkaklar sonini bildiradi. Hisob 6-3. Tabriklayman. Bugungi jamoani chin dildan tabriklayman. Yulduz Xoriy buvani. Marhamat, ko'rsatishingizni iltimos qilaman. Zafarbek Shokirovni, Nilufar Umrzoqovani, Ortiq Sultonovni, Jaloliddin Botiraliyevni, Zokirjon Ochildiyevni bugungi g'alaba bilan tabriklayman. Ancha samarali, mazmunli o'yin ko'rsatdinglar. Sizlarni yana bir bor bayram bilan chin dildan tabriklayman. Va eng yaxshi savol sohibini anglashimiz kerak. Yo'q, bir gal o'yinchilardan boshlaymiz. Marhamat, Azimbek Mirzajonov, ijrochi direktori Bunyodkor yoshlar teleklubini eng yaxshi o'yinchini xalqqa bering. Hurmatli boshlovchi, bugungi irodali g'alaba bilan jamoani qutlashga hamda tabriklashga ruxsat bergansiz. Bugungi o'yin xususida aytib o'tadigan bo'lsak, menimcha jamoani g'alabasiga salmoqli hissa qo'shgan, keyin qaysidir ma'noda Yulduz opam bilan birga jamoaga o'zgacha latofat bag'ishlagan Nilufar opam Nilufar Umrzoqova bugungi o'yinda eng yaxshi o'yinchisiga atalgan O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripovning to'plamlari topshiriladi. Va Texnoprosystem ijrochi direktori Alisher Isayev qo'llaridan bir oy bepul internetdan foydalanish imkoniyati ham sizga topshiriladi. Eng yaxshi savol egasini Ravshanbek Isroilov aniqladilar. Marhamat, Ekolod qo'shma korxonasi direktor ma'muni. Bugungi o'yin juda ham maroqli bo'ldi. Qolaversa, Yulduz opamlarni o'sha azim akam aytib o'tganlaridek, boshchiliklaridagi bu jamoani bugun menimcha yengib bo'lmasdi. Chunki hammalarga bilmadim juda ham yaxshi tayyorlanishgan edi va bugun g'olib bo'lishdi. Biz bundan juda ham xursandmiz va ularni keyingi o'yinlarimizda ham kutib qolamiz. Bugungi o'yindagi eng yaxshi savol egasi bugungi jamoadagi hamma o'yinlar bizga ma'qul bo'ldi, lekin menimcha shu birinchi raund o'ynalgan savol Furqat akamlarga bersak, boshqalarning e'tirozi bo'lmasa kerak. Furqat Qurbonov. Qarsagingiz bilan Ekolog qo'shma korxonasi sovg'asini endi hamkasblardan oldindan ochib qo'yishim kerak. Bugungi bizni Ekolog qo'shma korxonasi shunday talabi borki, u faqat va faqat savol sohiblarini tabriklaydi. Bugungi o'yinimizga menimcha shunday fayz kiritgan hurmatli do'stlarimni, hamkasblarimni, yelkadoshlarimni biroq so'zimizni rad etmasdan, lekin biz yoshlar telekanalidan umuman boshqa ijodkorlardan zo'r jamoalar turishimiz mumkin. Mumkin. Bundan ham kuchli bilimdonlar, bundan ham kuchli insonlar bo'lishi mumkin. Lekin bugun mana shu o'yinimizga fayz kiritgan shu aziz do'stlarimga sizlarni nomingizdan minnatdorchilik bildiraman. Yana Zakovat bilimdonlar klubida sizlarni kutib qolamiz. Xayr, salomat bo'linglar.